assalomu alaykum aziz yuntdoshim kanalimizga xush kelibsiz ko'pchilik obunachilarimiz savollar berishadi mana shu sal avval men mə, ro'za tutsa bo'ladimi homilador ayollar degan videom tagida bugun e'tibor bersam homiladorlikka tayyorgarlik ko'rayotgan ayollarcha ro'za tutsa bo'ladimi deb savol qoldirishibdi endi mana shunga bugun to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz va homiladorlikka e tayyorgarlik ko'rayotgan ayollar yana nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida ham ma'lumotga ega bo'lasiz endi umuman ko'p ovqatlanish ayollar ko'p ovqatlanishi kam harakat qilishi yoki bo'lmasam semizlik bular hammasi garmon o'zgarishiga olib keladi garmon o'zgarishi garmon buzilishi bu albatta ayollarda uh, bepushtlikka bir sababchi bo'ladi demak siz bir oy davomida uh, mana shu uh, uh, ro'za tutadigan bo'lsangiz ya'ni xuddiki bu ham bir parhizdek demak sizga bu nojo'ya emas ijobiy ta'sirini o'tkazadi homiladorlikka <imle> tayyorgarlik ko'rayotganda asosan vitaminlar komplekslari tavsiya qilinadi va garmonal tabletkalar tavsiya qilinadi iloji boricha parhezda bo'lish va vitaminli mahsulotlar iste'mol qilish yog'li taomlardan ichkilikdan spirtli ichimliklardan kofedan voz kechish tavsiya qilinadi demak bizga ro'za tutish umuman zarar keltirmas ekan nimagaki birinchi o'rin dori darmon qachon iste'mol qilinadi garmonal tabletkalar asosan bir kunda bir mahalgina tavsiya qilinadi demak saharlikda siz iste'mol qilsangiz bo'ladi ana undan keyin vitaminlar kompleksi vitamin kompleksi ham asosan bir kunda faqat bir mahal ichish tavsiya qilinadi Elevit, misol uchun fimbion yoki vitrum sizga tavsiya qilinishi mumkin yoki folivay kislota magniybolti yodomarin tavsiya qilinadigan bo'lsa ular bir kunda bittadan ikki mahal ichish tavsiya qilinadi demak sizda

ba'zilar so'rashadi vitaminlarim kamayib ketmaydimi men homiladorlikka tayyorgarlik ko'ryapman mabodo homilador bo'lib qoladigan bo'lsam nima bo'ladi hech narsa qilmaydi agar sizda mana o'zi bir oygina ro'za a, demak siz bir oylik ro'zani tutyapsiz orada demak 15 kunda homilador bo'lib qoladigan bo'lsangiz ham 15 kun o'tdi um, demak sizda 15 besh kungina vaqt bor 15 kun ichida homila o'ziga uh, kerakli vitaminni hali talab qiladigan darajada emas nimagaki eng birinchi o'rinda albatta u uh, implantatsiya jarayoni bor homila bachadonga borib joylashadigan jarayon bachadon uh, bachadonga borib joylashadi unga ham ancha vaqt kerak bo'ladi ya'ni bir hafta bir haftadan keyin bir hafta, hafta davomida implantatsiya jarayoni o'tadi ana keyin homila bachadonga o'rnashib o'rnashib boradi mana shu o'rnashayotgan vaqtda siz ichayotgan kerakli vitamin kompleksingiz bo'ladimi yoki ertalab og'zingizni yopganingizdagi ovqatlanganingiz va ochganingizdan keyingi ovqatlanganlaringiz yetib ortadi homila bir oylik bo'lganidan boshlab esa albatta kerakli vitaminlarni u talab qila boshlaydi ana o'shanda demak siz kerakli vitaminlarni vaqti vaqti bilan yetkazib turishingiz kerak bilmagan holatda homilador bo'lib qoladigan bo'lsa ham sizga hech qanday nojo'ya ta'sirini o'tkazmaydi o'ylab qaraydigan bo'lsangiz demak ro'za tutishni inson organizmiga demak homiladorlikka tayyorgarlik ko'rayotgan ayollarimizga nojo'ya ta'sirni o'rniga sizga qaytaga ijobiy ta'sirni o'tkazadi yana juda ham ko'pchilik ayollarimizga e'tibor berganman mana shu ro'za vaqtlari darrov homilador bo'lib qoladi ro'za tutadi uh, ana undan keyin darrov homilador bo'ladi nima uchun eng birinchi o'rinda albatta bu ko'ngil xotirjamligi ham ko'ngli Kuing, xotirjam bo'ladi qandaydir mana shu ro'za tutyapman alloh mana shu so'raganlarimni albatta beradi men albatta ona bo'laman xudodan chin ko'ngildan so'rayapman demak men ona bo'laman degan maqsadda ro'za tutadi albatta bu nolalarni xudo eshitadi ikkinchi tarafdan ko'ngil xotirjamligi mana shu ko'ngilingiz qandaydir xotirjam bo'ladi keyingi o'rinda albatta siz ba'zi bir keraksiz taomlardan ham uzoq bo'lasiz bir narsaga e'tibor berish kerak homilador bo'la olmayotgan ayollarda ko'ngil xotirjamligi ham birinchi o'rinda turadi ba'zi ayollarimiz haddan tashqari stress holatlariga tushib qoladi men homilador bo'lmayapman endi menda homila bo'lmaydi nahotki men ona bo'lmayman mana shunday xayollarda hayollarda hayollarni uh, o'tkazadi bu albatta sizda uh, bachadonda kuchli isqilish, qisilishlarni keltirib chiqaradi bachadon o'ziga chiqqanday uh, kerakli urug'ni qabul qila olmaydi hamma narsasini hamma narsani siqib chiqaraveradi o'ziga begona narsadek qabul qilib siqib chiqaraveradi demak bu holatda sizda homila vujudga kelmaydi erkaklarda ham xuddi shunday erkaklar ham ko'ngil xotirjamligi birinchi o'rinda turadi mana shu chin ko'ngildan agar ro'za tutiladigan bo'lsa albatta ona bo'lasiz albatta ota bo'lasiz keyingi uh, iloji boricha mana shu ro'za vaqtlari spirtli ichimliklardan uzoqroq bo'lishadi erkaklar ba'zi ayollar ham iste'mol qilib yurishar ekan, lekin uh, bunaqa ayollar menimcha homiladorlikka tayyorgarlik ko'rayotgan ayollar spirtli ichimlik mumkin emas, lekin albatta to'g'ri tushunishadi Ha, mana shu ro'za vaqtlari spirtli ichimliklardan uzoqroq bo'ladi bu ham sizda organizmingizga ijobiy ta'sirini o'tkazadi keyin homilador bo'la olmayotgan ayollarga asosan arab xurmosi ham tavsiya qilinadi a vaqtlari bilamizki hammani uyida mana shu ro'za tutgan xonadonda arab xurmosi bo'ladi arab xurmosini iste'mol qiladi arab xurmosini lekin tarkibiga e'tibor beradigan bo'lsangiz haddan tashqari ayol organizmiga erkak organizmiga mana shu tuxumdon faoliyatiga erkakda urug' faoliyatiga kerakli bo'ladigan barcha vitaminlar mavjud demak siz mana shu ro'za tutish orqali ro'za tutish jarayonida siz arab xurmosini iste'mol qilasiz bu ham sizda homilador bo'lishingizga yana bir imkoniyatni beradi degani də keyingi o'rinda iloji boricha qorinni to'q tutadigan va iloji boricha vitaminli mahsulotlar vitaminli ovqatlar iste'mol qilishga harakat qilasiz nafaqat siz balki turmush o'rtog'ingizga ham kechqurunlari mana shu og'iz ochganingizdan keyin iloji boricha kuchli ovqatlar tayyorlashga harakat qilasiz demak sizda bu ham bir imkoniyat aynan kuchli ovqatlanish kuchli ovqatlanish deganda ertalabdan kechgacha kuchli ovqatlanaverish emas bu sizga garmon buzilishiga olib keladi semizlikka olib keladi erkakda ham lekin mana shu kun davomida parxezda bo'lyapsiz-da birozgina birozgina parxezda bo'lib demak kechki tomon yaxshi ovqatlanyapsiz vitaminli mahsulotlar iste'mol qilyapsiz ertalab ham xuddi shunday yaxshi ovqatlanyapsiz kechqurun yaxshi ovqatlanyapsiz bu ham sizda o'sha homilador bo'lishingizga farzandli bo'lishingizga yana bir imkoniyatni beradi degani keyingi o'rinda jinsiy aloqa haddan tashqari ko'p bo'lmasligi kerak deymiz homilador bo'la olmayotgan ayollarimizga ro'za vaqtlari hammamiz bilamizki demak sizda siz ro'za tutyapsiz va u darajada ko'p jinsiy aloqada bo'lmayapsiz erkak kishi ham siz ham saqlanib yuribsiz mana shu saqlanish natijasida erkak urug'i foizlari ham birozgina ko'tariladi homiladorlikka tayyorgarlik ko'rayotgan juftliklarimizga eng avvalo mana shuni ham tavsiya qilamiz davolanish jarayonida parhezlarga e'tibor berish vitaminli ovqatlarga iste'mol qilishga harakat qilish va mana shu jinsiy aloqadan birozgina uzoqroq bo'lib turish faqat kerakli vaqtda urug'lanish jarayoni mana shu urug'lanish jarayoni bo'ladigan davrga borib jinsiy aloqada bo'lish tavsiya qilinadi demak ro'za tutish sizga ham savob keltiradigan bo'lsa ham mana shu qiladigan gunohlaringizni qilgan gunohlaringizni xudo kechirish uchun bir imkoniyat bo'ladigan bo'lsa keyingi o'rinda albatta farzand ko'rishingiz uchun ham yana bir imkoniyat degani bugungi ma'lumotlarim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman bizni kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling